Xitoyliklarni oyoq kiyimga tovon yasashini qarang. Ular dalaga maxsus mana shunaqa qilib aloe o'simligini ekib, uni mana shu darajada katta qilib olgandan keyin ana shu aloe barglarini kesib olib, qaytadan ishlov berib, oyoq kiyimini, tovonlarni ishlab chiqarishyapti. Qarang, judayam ajoyib, a? Nasıl yapıldığını görmek gerçekten ilginç. İşçiler cisal yapraklarını özenle kesip bir makineye yerleştiriyorlar. Bu makine yaprakları presleyerek ince ipliklere dönüştürüyor. Ardından bu iplikler güneş altında kurutuluyor ve kalın ipler haline geliyor. Bu kalın iplerle ayakkabının tabanı şekillendiriliyor. Son olarak taban dikkatlice yerleştirilip preslenerek tamamen kullanıma hazır hale getiriliyor. Sizce bu kadar emek kocaman bir beğeniyi hak etmiyor mu?